Bu ma'lumotlarga vaqtida e'tibor bermasangiz, kelajakda ishsiz qolishingiz ham hech gap emas. Oksford universiteti professori Dr. Woolrich ta'kidlashi bo'yicha, yaqin kelajakda Artificial General Intelligence, ya'ni xuddi inson kabi fikrlay oladigan va xuddi inson kabi bir vaqtning o'zida bir nechta vazifalarni bajarib bera oladigan sun'iy onglar rivojlanadi va ko'pgina kasb turlari yo'qolib ketish xavf ostida qoladi. Zamon misli ko'rilmagan zaylda rivojlanib bormoqda va hozirda sun'iy intellekt odamlar oldinlari soatlab, kunlab, haftalab vaqt ketkazgan bir ishni bir necha soniyalarda tayyorlab beryapti. Shunday ekan, bu qulaylikdan biz ham o'z hayotimizni, o'z kasbimizni unumdorroq qilishda foydalanishimiz kerak bo'ladi. Undan tashqari, professor aytishicha, ta'lim muassasalari o'quvchilarni sun'iy intellekt ishlatishdan cheklashdan ko'ra, ularni undan to'g'ri foydalanishga va sun'iy intellekt beradigan javoblarga tanqidiy nazar bilan qarashga o'rgatish kerak. Va menimcha, bu narsa real hayotga tatbiq qilinishga ham oz muddat qoldi, chunki zamon shuni talab qilyapti. Butun jahonda sun'iy intellekt mavzusi keng muhokama qilinayotgan bir paytda, afsuski o'zimizda juda ko'p insonlar hali sun'iy intellektdan foydalanib ham ko'rmagan. Shuni bilingki, bu texnologiya dunyoni, odamlar hayot tarzini o'zgartirmoqda. Va agar siz hali ham sun'iy intellekt potensialini kashf qilmagan bo'lsangiz, o'zingizni ko'p narsadan aro qoldiryapsiz. Hammaga omad.